Sizle ozi nima bo'ldi? Bilasizmi bizning uyimizda qotdi, qop qora. O'rgimchi yuribdi. Ha? O'rgimchi? Ha. Qop qotsa qizdi. O'rgimchidan qo'rqib ham militsiyaga telefon qiladimi? O'rgimchi emas, chiloyli chovuk. Esingizda joydami o'zi? Nima qilishi? O'zim yaxshi bilaman. Bitti uyu xonalari bilan tanishtirib chiqasizlar bo'ptimi? Eshitdingizlar, ha? Ha, eshitdim. Yuring u yoqqa. Bu yerga, bu yerga. Mana xonadan boshlab qo'yaylik. Bu mana yotoqxona. Bu yotoqxona. Bu ikkinchi yotoqxona. Bu basseynimiz. Bu uchinchi yotoqxona. Bu bilard xona. Bu 4-chi yotoqxona. Xullas, xonalarim juda ko'p. Demadi, yana bitta xona bor. Qo'liga qurol olsin. Mana shu bo'ladi. Pishani o'tirgan o'tdi shuni. Real, ni, tek.
Bu nima degani ekan-a? O'ldiraman degani. Balki soch quritadigan fenin berib tur deganidir. Balki menga turmushga chiqib deganidir-a? Oy. Yaqinroq kelinglar. Teskarisiga o'qib ko'ramiz. Tinglar. Bu uyda ketinglar deyapti. Bu uy meniki deyapti. Ketmasinglar, o'ldiraman o'tiribdi. O'lmaydi. Qochamiz, qochamiz. Qochding. Ketdingiz. Yo'q, ketro. Ma'qosdilar, shu payt uy yig'ishtiribsizlarmi? Narsalarimiz yig'ishtiribmiz. Nimaga? Bu yerda qolish xavfli. Biz qochmoqchimiz. Qayoqdagi qumirsqiga shunda uylar tashab ketib turasizlar. Men bilaman nima qilishni. Karochi, bo'ldi. Yetadi o'rgimchi chichqon o'ynaganimiz. Otib o'ldiramiz karochi, bo'ldi. Sakin, sakin, sakin. Yo'q, birinchi bo'ldi. Otamiz bo'lramiz, ketamiz. Xo'p, mana. Aman. Qizlar, nima bo'lgan deb orqaga chekinish yo'q. Hech qayoq. Davay. Qo'y, kechiring. Ishlashimga xalaqit beryapsizlar, jim turinglar. Nima bu? Ey. Shirin akami? Men bilan boytamer hazillashyapsizlarmi? Yoki prank qilyapsizlarmi? Yo'q. Kechikku bu. Nima endi mana qoqdan chizmab kech surib qo'yish. Yosh bolalarmi sizlarga? Nimasi bu? Qizlarni qanaqa qilib qutqarsammikan? Yoki yordamchi kuch chaqirsammikan? Ish qilib, militsioner bola meni olib ketarmikan? Sen onu men olib ketardim. Mana ketadi. Qorni sochgandir, balki sut ichasiz. Balki choy ichasiz. Balki ham ovqat yersiz. Xullas gap bunday. Sizlar shu yerda o'tirib turasizlar. Men borib, hamma xonalarni ko'zdan kechirib kelaman, bo'ptimi? Shah qimillamanglar. Yes, ichoq qochamiz. Bo'ptimi? Xo'p. Chiladim. Yo'q. Qo'limga kesildim. Shunga Spider-Man chilayaptim nima? Nima qilamandi? Yuvamiz buni, keling. Yomon charchatdim. Dori qo'yishimiz kerak. Ha, keling.
Salam, mana aziz qo'shnichilarim. Qalaysizlar? Bugungi kuningizlar qanday o'tdi? Ponchamni ham olib qo'ydi. Ko'zoynagimni ham olib qo'ydi. Qanday sharmandaligi? Sen qayer baby? Pasta, primoy fixotini. Qo'y. Nemanga telefon qilsa? Men qo'ymadim. Mana. SMS ham keldi. Men yozganim yo'q. Nima deb yozilgan ekan? Ketinglar deb yozdi. Yana telefonni pastaydi. Bo'ldi, bo'ldi, o'tiringlar. O'tiringlar, men o'zim borib telefoningizni olib kelaman. Bo'ptimi? Yo'q, yo'q, biz nega boramiz? Men bunda boraman. Ketdik. Yo'q, ketdik. Mana telefoningiz. Shunda hani Spider-Man telefonda SMS yozishi ham biladimi? Bo'ldi, mana qilamiz. Xullas hamma eshigini tegiga kukun sepib chiqamiz, oq kukun. Keyin u qadam izlari bilan qayerga ketganini ko'rib, o'sha eshigini kalitida qoplab qamab qo'yamiz uni. Shunday qilamizmi? Kukun qayerda bor? Yerto'lada bor. Gapir bering, nima bo'ldi? Yaxshimisiz? Oyog'izlarni ko'rdim. Eshikni ochsam, xonamda o'tirgan ekan. Chipslar nima yeb? Men chipslarimni yuvasam desam, tashlanib qoldi. Keyin qochib ketdim. Qochib ketibsiz-ku. Qarang, ko'rgan narsalaringizni menga chizib bera olasizmi? Nima bu peshqot tuznak? Shuni ko'rdim-de. Shu nimasi qo'rqinchli shuni? Qo'rqinchli turdi. Voy. Nima qildi shalinglar? Hamma yon to'sdi. Sen qildingmi? Nima qilganim? Yo'q, men sen
bo'lmasin de. Kanalımızda abone olmayı, yorumlar yazmayı, keyifli konuşmalarımızı konuşmayı, hayır.